Nimaga sochimga hech kim qaramayapti? Tupuruklab gellab kelgandim. Nimaga kamar taqmadim o'zi, shimim tushib ketyapti. Baribir sochimga hech kim qaramayapti. Mayli-da. Jonim, menga turmushga chiqishga rozimisiz? Yo'qolay transformer. Так, 1 million dollar oylik olsam qanday tursam ekan? Mana unday tursammikan? Yo, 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 yo. Mana bunda o'tirsammikan? Yo, mana shunday turaveray, boylarga yarashadi. Qara o'g'lim, 1 kilo kartoshka olasan, 1 litr yog' olasan, esingdan chiqmaydimi? To'g'ri, soat 10 bo'ldi, hali ham yotibsanmi molga o'xshab? Yana ozgina yoting. Ketmonni dastasi bilan qo'yib, qo'yib olsangda yotgan joyida bor-ku. Nigora kelganmikan? Nigora, men seni sevaman. Nigora, eshityapsanmi? Voy, Nigoraga uylangandim, yeb qo'yibman-da. Ichib bo'lganingdan keyin bakalashkani tashlavorma, makulaturaga topshiramiz. Ha, xo'p. Menga qara, tushunyapsanmi? O'yindan keyin hamma bakalashkani yig'ib sotadigan bo'lsak, boyib milliarder bo'lib ketamiz, tushunyapsanmi? Ovqat buyurtirganimga 1 soat bo'ldi. Hammasini ishdan bo'shataman, qarab tursin. E, hokim buva kutib qoldi. Tezroq bo'lmaysanlarmi? Qimmat-qimmat ovqatlarni olib kel, tez bo'l. Voy.